Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli hamkasblar, bizi hurmatli mijozlar, barchalaringiz sog'omonmisizlar? Ozgina noxush xabar bo'lib qoldi. Buni iloji boricha ko'pchilikka tarqatib, hamma eshitishini xohlayapman. Ogohlantirib qo'yapman. Xullas, katta kanalimiz bor edi, 11400 tadan o'tib qoluvdi odamlar soni. Ba'zi bir negativlar, ko'rilmagan odamlar tufayli afsuski jalbalar tashalib kanalimiz blokka tushib qoldi. Bir hafta ichida kanalimiz o'chib ketadi. Menga hozir bugun xabar kelgan. Bir haftani ichida kanal o'chib ketadi. Bir haftagacha xudo xohlasa poli videolarni ko'chiramiz. Yangi kanal ochilgan, shu kanalga videolarni joylashtiraman. To'lig'icha barcha videolar joylashtiriladi. Faqat bizni ko'rib turgan do'stlar, hammalaring hozir shu videoni tagidagi ssilkaga kirib kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Yangi kanalda xuddi oldingi holatdagidek qilib ko'rinishlarni tayyorlab qo'yganman. Shu kanalga o'tib podpiska bosib qo'yinglar. Shu videoni iloji boricha ko'proq odamlarga tarqatib, odamlarimizni o'zimizni kanalga jalb qilishimiz kerak. Hozircha shu yangi kanalda sizlarni barchalarni kutib qolaman.